или звучит матану. Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan snack bit. Bugungi videoda biz do'stlar yana maktabga borish kerak. Daftar oldim mana. Endi kitob olish kerak. E, do'stlar bak. Mana yerda chiqib kirib ketdim stolda. Chichi ola qolsan suv. Vay, kompyuterni ham o'chirmabman. Ishini yopamiz, maktabga ketamiz. Maktab boshlandi. Yangi do'stlarim ham yo'q. Bu hayzo kelmaydi, yoki ham boshqa maktabda o'qiyaptimikan. Mr. X. Aslidan gamer Gleb. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Joyingga o'tir. Ha, o'tirdim. Onajonlar, bugungi darsimizda Minecraftdan chitlarni o'rganamiz. Men hakerdan ham zo'rman, chitlar bilaman. Baribir. Daftarlaringizga yozinglar. Hop. Hozir do'stlar, yozib tashlaymiz o'zimiz. Game mod. SK Tayram Give Tayram Effect Tayram Tayram in the qaysi chitni yozsam ekan? Give effect yozsam. Ha, so'rab oling. Ustoz, nechta chit yozaylik? 5ta. Yana bitta kerak. Qaysi chitni yozsam ekan? Do'stlar, kallanga keldi. Tapa. Tayyormaniki. 5. Doskaga yozaymi? Ha, yoz. Mana, chitlar. Nima qilish? Kitobdan ham bitamiz. Ana. O'tiramiz. Bolajonlar, dars tugadi. Hammaga xayr. Dars tugabdi, do'stlar. Dars tez tugadi bu safar qanday? Men tez yozganimgami? Ha, to'g'ri. Qolganlarchi? Ey, yozbullaring? Yo'q. Yozbullaring? Yo'q. Yozbullaring? Yo'q. Hammasi. Shikilli mayli. Do'stlar, ortiqcha vaqtni maydonda ketkazmaymiz. Lamborghini'ni sotib oldim, Bugatti'larni sotib oldim dedi. Mana rosa katta pul bo'ldi dedi o'shalar. Mana u jetelchani qaraylar bechora. Voy, bechora jetelchi. Voy, bechora jetelchi. O'zing chiqib bo'lyapsiz? Kichkina jitelchani. Ha, 16 yoshmi? E, 16 yosh ekan. Hali 18ga bormagansa. Nima? Eshitma. Mana moshnamiz, Mr. X qishlog'iga boramiz. Anchadan beri borganimiz yo'q, do'stlar. Boramiz biror kun, baribir. Pochta. Hech nima kelmadi. Vay. Mana u gullar ham qurib qolmadimi, lekin
Mənə dostlar, mən et mehmanxana. Hamma qəcayba. Mətən dilizir qorub oturlar. Bəddə o qatlanan hamma. Mən o tortla sıra qut qomaşına yeb qoyuş girib. Qanca deyəsə şüncə yaxşı. Dostlar yeb təşə yaptı. Qazıq vilkələ qoyub qoyam ondan qora. Qornumuz bundan bağa getdi oğlu da. Bugün sırt uçur qoyarı bari baxa. Hazır cəmiyəm, anım yox. Onu da baxıb pişirədi yandıyam. Baba qanı pişirib qoş gəri var. Uzun baba qalarım var burası. Sizlər qor ilədim. Pişirmaq üçün. Mənə bu mənə aşxanam. Rakvina. Yemənə tavuq. Yəb qoydum dostlar. Yəb qoydum. Dostlar ki, qarşı tavuq uzunuz gəyə dəstək qalanmış. Gəyəmi. Qas. Chicken. Chicken. Mana chicken. Oddiysini qo'yib bo'lmas ekan, pishirilgan ekan birga. Pishirilgan qo'yib qo'yish kerak. Mingi va os ko'pchilik. Ko'pchilik. Chicken. Mana. Bo'ldi, bunisini o'zimiz yeymiz. Qurtim paydo bo'ldi do'stlar, o'yinda. Ha, mayli. Rasmni boshqa joyga olib qo'ysam ekan. Mana mana shu yerga qo'ysam. Mana tozza. Qushlarni sayramay qo'ydi. Bet ota nima edi? Hayzona xonasi edi. Mana hayzona xonasi bu demak muzdir faqat. Yaxshi xonasi. Ha, mana mikrofon, uyam youtuberlik qilmoqchi. O'sha niyati bu 100% bas ham youtuber bo'lish. Bu mana xonam. Kompyuterda yo'qdi. Minecraft, Snake Link, YouTube'da. Oxtariyatı. Mana tamam, mana. Mana kanalım dostlar. Like basmayanız, subscribe qilmayanız, komentariyamda like qo'yamiz. Do'stlar, vay. Ana. Buni rahmat qilishadiz. Mana qilishadiz. Mana o'yinchoqman bu. Boshimda o'ynardim, hozir yerda turibdi. Mana shu qo'yib qo'ysam. Xonam chiroyli, mana rasmlarim bor, jider o'rtog'im. Mana minigraf muxlis, minigrafda muxlisman dostlar. Mana u karta ana ko'rsatdi. Endi qo'yib qo'yamiz. Buni ham endi ko'rsatib qo'ydi. Mana uni yozib televizor ko'ramiz undan ko'ra. Mana ular o'tirib qo'yaylik.
Mən öyle ulamanda benimle atraksiyonları çarptı. Yine. Mən öyle bir var oğlanı yaptı. Dostlar, mən o... Mən onu bızdır elə ki. Qoyamız mənim. Şu divan stul əgə mənə oxu buraya da stul nömer 0 qatdanan bizdim dostlar vay mənə qoronayan düşüb qaldım ikinə hala düşməsə gəri nəylə jitələ aldıyı bar kələmiz qışla qayın bolməyəniz yancə boldu xoğlu qolimizni olib ketdik. Birorta odam menga xatam jo'natmaydi. Men u asal ferman. Qani asal? U to'lib ketdi mana bu 3 ta 4 ta arqada bitta bunga qarab. Bu Mr. X endi uyi men berib yubordim. Dostlarki. Mana u mahnat daymo toska. Jitella shu tualetda. Hey Jitel. Hey Jitel, Jitel. Jitel. To'xta. Nima Jitel mana? Hey Jitel, men ham tualetda jini ochib yuradi. Nima qattamlar? Dostlarını itirme. Kuzun etsin maşinası var demem. Hatta abarıp koyuyorlar dostlar. Kuzun etsin maşinası var. Sık. Bu kır. Ana. Kuzun etsin maşinası. Kuzun etsin ki. Nima bo'ldi? Mashinasi xo'p daraxtzorning orqasida ekan. Qanday qilib? Men qatdamdi. Snake bit qilinchi. Paqirlar. Urinim yetar. Men u qilinchini rangini o'chirib qo'yardim. Snake bit. Snakeweed. Ha, bu mas ekan bu. Qotgan loy ekan. Mayli yana qilinchni qo'yaramiz. Ey, rangini yo'qotaylik rangda. Snake. Lanacha. Nechori 16 kerak ekan, vay iflosda. Endi yana Minecraftdan kitob o'qishim kerak. Mayli, buni XP 100. Yana 100 deymiz. XP 100. Mana endi 17 dollar men ekanmiz. Endi yozamiz. Snake with clench. Snake with Dostlar, mən video olmasından aldım. Birinci bölüb Mr. X'de videolarda payda olayım mən. Üçüncü videosda atla payası Mr. X'de kanal yekirip payasılı. Yarım gün bölü okulayım mən. Bir bölü olabilmez. Şu kışlağımız ya hayran kalın mən de. Bir çırağıyla kalıp kurulayım. Minecraft'da oddiy qishloqlar bir xunay.
Endi uxlab yana maydab yoraman. Yana. Soatam tez bo'lyapti. Nimamda bor ekan. Mayli, men o'rnimda bor ekan. Aytib tur. Qabul qilarmikan? Do'stlar bag. Qo'lga de bag. Arqamizdan tuzatib yurarkanmiz. Kurasman tutab ketyapti hamma yoq. Jitella menga sekin qarayapti. Aytga parka shoq qo'yli. Qulchilab qo'yamiz. Chikshik. Ana. Bo'ldi, endi kimdir mendan tashqari o'tirsa, yo'lda. Ustoz, men keldim. Doskani artib qo'yaymi? Artib qo'y. Yasha bola. Hop. Bugungi dars, bugungi dars nima bo'ladi? Ustozdan javob so'raymikan. Ustoz? Ha. Yangi gitarani holati bilyapti. Mayli. Hay do'stlar. Qochdik, qochdik. Voy, tutab ketganini ko'rdilaringmi do'stlar? Tutatib yuborar ekan bu mashina. Uyimni ham tutatib yubormasa bo'ldi. Bitta bag bo'lishini xohlamayman. Ana, parkovka andodas. Do'stlar, endi cho'milamiz. Ey, uxlamaymiz. Do'stlar, sakrari. Ana. Bitta pulim bor edi. Mana o'sha yerda jichchagina pulim bor edi, bo'ldi. Do'stlar, men uchun bu jichcha. Shu jichcha pulni yana jichcha olamiz. Sharkiga qo'yib qo'yamiz. Yana birovlarga aytib yurmanglar. Snake virtual shopdan aytgan o'rnashib. Boy bo'lishmasa. Maktabdagi bolalardan birorta narsani keyingi darsda sotib olsam bo'lar ekan. Do'stlar, men olmozlarimga mana uzumradni almashtirganman. Hozir endi bu uy meniki bas. Otan meni Mr. X tiki. Men sotasan. Ishton ustuvar kechasi ovqatlanganlar uchun. Yana pul olib kelaman. Olib kelaman. Do'stlar, narsalar qimmatroq-ku.
Shuncha ishtonlar nasl ayo jam joyli emas. Normalni aytgan narxlar. Menga ishton bilan botinka mos tushmadi. Chunki men ko'k skinim bu. Anetdan yana chicha pul olamiz. Ko'proq pul ola olamiz. Ana ortgani o'zimizga. Yo'q, yanada ko'proq olish kerak. Axir biz boymiz. Mayda chuyda bilmaymiz. Mana 21 ta edi. Hop, 20 ta, 19 ta, 18 ta, 17 ta. Ana endi saqlaymiz. Do'stlar, o'zim bo'yasam ham bo'laveradi-yu, ammo jetellarga qanday sotuvga keladi jetellardan. Bo'lmasam o'zim ham uyda qilardim. Mana shu uyning mistri ikki zumradli qilish kerak, oltinlimi? Mistri ikki o'zidan hayotda so'rab ko'raman. Mana sami. Mana. Mana shu sotarmiz bizga. Sotib olaramiz bu narsalardan, keyin u bizga sotib olardi. Do'stlar, dahshat set sotar ekan mana. Pishdi. Do'stlar, pishdi. Hech qanday odam pishdi ekan. Qalay aka, nima sotasiz? O, ana yaxshi narsalar sotishar ekan. Faqat bizga kerak emas. Ovqat sotarkan ucheник endi buni ovqat sotib olaveramiz mana bo'ldi endi ovqatimiz ham yetarli bo'ladi voy bo shuncha sotib olibman jetellarga kerak bo'larman o'rlashib ushlar Mənə o setdə maşinim xalas. Şunçalar işlərim baş getib bən şəkillər. Bunu mənə rəhmətən etməyir. Dostlar, xilincim tübzalıb qalıbdı qanlıdır. Mənə qaydamız ki, aşqımcımız tübzəlgən. Heh. İşlərimizdən bir qara qoy. Mənə uyum qorunmasa kəndi vətdən. Maytapsal ko'rinarkan. Mana shu yerda baland qilsalar bo'lardi. Yaqinda. Yaqinda o'zim balandam qilib qolishsalar kerak, bilmadim yana. Mana, sen nima sotasan? Baloy ham sotmasa ekan mana. Turgovli. Qanday hop mana. Nima? Bore. Nima qilardi? Bitta zumradga pishirib berar ekan. Sen boyvacha, i boyvachaga o'zingizmisiz? Sizdan narsa sotib olamiz. Ey, ha bo'ldiz mana. Ey. Mana do'stlar, boyvacha ekamiz. 3 zumradga 18 ta pechini o'ylab ko'ringlar. Tort sotarlar endi. Mana endi boyvachalar, boyvachalilar bilan tragik. Mayli, sine. Bitta endi. Sen kimsan? Ha, sen ustasi bo'lding. Do'stlar, ismimdan ham yo'q bu Mr. X uyimiz. Ha, endi Aslida gamer deki bo'lsa kerak ba. Yo gleptikmi? Mana shuncha ovqat. Bul yetar. Mana testol. Bularga ham mebel sovaqsam ularga do'stlarimga. O'zim zo'r mebelli uyda yashayman. Ammo mana esimda ham temir eshik. Knopkada ochish kerak.
Mister X'ga so'ramasdan kirdi bo'lasizlar endi. Mayli do'stlar, video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar, like bosib qo'yasizlar, podpiska qilinglar, kommentariyada o'zlaringiz izohlaringizni qoldiringlar. Hammaga xayr.